Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xo'p, metr mavzusi bo'lyapti. Oshga keluvdik. Xo'p, ukamiz сварщик, akfachi и гипсокартон chi. Xo'p, Jasurbek, Bir chekkadan tortaverasiz. Necha ushlamoqchisiz? 40. Qara, ketdi. Bo'ldi desangiz ezib olaman. O. Bo'pti, Jasurbek xudo xohlasa. 33 yo'q qoldi. Qani, гипсокартон chida 20. 20. Xo'p, ketdi 20. Emas. Nima qilamiz? To'g'ri deb qabul qilamizmi? Qani? 3 millimetr. Ruxsat bormi yo'qmi? Bor, bor. 2 millimetr. Bo'pti, ruxsat eshik 2 ming mash bola uchun ruxsat. Sizga nechi? 30. 30 ketdik. 32 bo'lsa 30 ga qabul qilaveramiz. 29 u 8 bo'lsa ham qabul qilamiz. Ayting. Ayting. Bo'ldi. Oma qoyil urgan oma mana. Tosh urdi mana. Mana shu haqiqiy akfachiligiga bordi mana. Oma qoyil oma mana shu uka bilan mana shu uka. Oma сварщик lar bir 5-4 santimetrga ishtima qilib berish kerak. Oma. Bu borada Ozodbek Oma mana reska sizga oma, sizga zo'r oma. Bu ukamga ham qoyil oma.